Xitoydan kelgan tovarlarimni распаковка sini qilamiz. Ko'pchilik meni распаковка videolarimni yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun men sizlar bilan ko'proq распаковка videolarim bilan bo'lishaman. Agar qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Hammasini sifatini ko'rsataman. Shunaqa o'zimga qizil лямка li ko'ylak заказ qilgandim. Buni ustidan oq рубашка kiyib olib, kiysangiz rosa asal turadi. Sifatini o'zingiz ko'rib turibsiz, качество si вообще супер. Keyingi tovarim: bolam uchun shunaqangi sumka заказ qildim. Bu sumka o'zi детский sumka. Shunaqangi hamma kasha, pamperslarni solib yursangiz bo'ladi. Bitta sumkani ichiga hamma narsa sig'ib ketar ekan. Качество sini o'zingiz ko'rib turibsiz. Men buni Xitoydan 64 mingga заказ qildim. Kargosi unaqa qimmat bo'lmadi va narxiga arzidimi? Kommentariyada yozib keting. Keyingi tovarim: yozda quyoshdan saqlovchi очки заказ qildim. Очки o'zi ham to'rtta заказ qilganman. Bu partiya заказ imda menga uchtasi yetib keldi. Keyingi tovarimda bittasi keladi. Ayniqsa очки lar narxi o'zimizga nisbatan ikki barobar arzon. Bemalol Xitoy kursimda o'qib, o'zingiz shunaqangi arzon narxda заказ qilishni o'rgansangiz bo'ladi. O'quvchilarimning natijalarini va заказ larini profilimda актуальный dan ko'rsangiz bo'ladi. Bu videoda hammasini narxlarni ko'rsata olmadim, lekin oldingi videolarimda hammasini tovarlarni narxlarini ko'rsatib o'tganman. Ko'rsangiz bo'ladi. Shunaqa ko'p очки заказ qildim va keyingi tovarim esa mana shunaqangi заколка lar. Заколка lar juda ko'p sindirib qo'yaman. Agar o'zimizda oladigan bo'lsam, bitta donasini 10 ming so'mdan olishimga to'g'ri keladi agar скидка da va men buni hammasini 19 mingga oldim. Ko'pchilik kursimga yozilishdan oldin ishonchliman, aldab ketmaysizmi deb yozishadi, lekin men yuzimni ko'rsatib blog yuritaman. Bemalol ishonib kursimga yozilsangiz bo'ladi. Buni isboti sifatida kursimda o'qigan o'quvchilarimni ko'rsangiz bo'ladi. Profilimga hammasini joylab boraman. Xitoydan sifatsiz tovarlar keladiganlar uchun men doim sizlarga распаковка videolar qo'yib boraman. Agar siz ham shunaqa arzon narxda заказ qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, kurs so'zini yozib qoldiring. Men sizga to'liq ma'lumot berib o'taman. Shunaqangi qiziqarli распаковка videolarimni o'tkazib olmaslik uchun menga obuna bo'lib qo'ying. Ikkinchi partiya kelgan заказ larimni keyingi videoda joylayman.